Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. 5-iyun kuni amalda bo'ladigan valyutalar kursi bilan tanishing. Telefonlar yomg'iri. Anjirpayda mega aksiya boshlandi. Endi Rossiyadan O'zbekistonga pul o'tkazib, zamonaviy smartfonlarni yutib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Omadli o'tkazma aksiyasi. Har 100 dollar naqd pul o'tkazmasi uchun sizga bitta anjir beriladi. Qanchalik ko'p anjir yig'sangiz, yutish imkoniyatingiz ham shunchalik oshadi. Aksiya davomida 15 dona Samsung Galaxy A07 o'ynaladi. Har 10 kunda jonli efir orqali g'oliblar aniqlanadi. Random dasturi orqali 5 nafardan g'olib tanlanadi. Referal marafon ham sizni kutmoqda. Do'stlaringizni Anjirpayga taklif qiling. Reytingda yuqoriga ko'tariling va quyidagi sovrinlardan birini qo'lga kiriting. iPhone 13, Samsung Galaxy A37, Redmi Note 15 Pro. Aksiya muddati 24-maydan 24-iyungacha. Anjirpay bilan pul o'tkazing, do'stlaringizni taklif qiling va telefonlar yomg'irida siz ham g'olib bo'ling. 1 AQSh dollari 11 997 so'mu 21 tiyin bo'lib, 26 so'mu 53 tiyinga qimmatladi. 1 yevro kursi 13 949 so'mu 16 tiyin bo'lib, 46 so'mu 41 tiyinga qimmatladi. 1 Rossiya rubli 161 so'mu 52 tiyin bo'lib, 1 so'mu 66 tiyinga arzonladi. 1 qozoq tengesi 24 so'mu 69 tiyin bo'lib, 26 tiyinga qimmatladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: Markaziy bank.